Menga domni birinchi qavatidan joy kerak, do'kon qilaman, showroom qilaman yoki o'zimga ofis qolaman degan akalarimiz uchun yo'l yuzida joylashgan mana shu novostroykamiz, bu novostroykamiz Olmazor tumani Chimboy chorrahasidan kelayotganimizda ikkinchi blokimizda 329 kvadratli pomeshenyamiz. Bilasizlar, o'zi tartibli, uglovoy joylar har doim qimmat yuradi. Mana shu turgan joyimiz ham shunday yo'l yuzi bo'ladi. Bu yo tarafimiz bo'lsa domimizga kiruvish yo'ligimiz bo'ladi. Hozir endi masalaga ichkarisini bitta qisqa ko'rsatib o'taman. O'zi open space xonalarga bo'lmagan, patologimizni balandligini qaranglar. Bemalol hozir ani moda bo'lib ketdi-ku, ikki qavat qilib yuborishdi. Mana shunaqa baland-baland patolog qoldi. Xuddi shunaqa ko'rayotganlaringizdek open space xonalarga bo'linmagan. 329 kvadratli joyimizni birinchi liniya noturar Olmazor tumani Chimboy chorrahasidan shunday kelganimizda Interdrujba novostroykamizda joylashgan. Tartibli bo'lganini zo'r tarafi mana bu yon taraflarimizda oynalarimizni devorimizda tarafga qaragan ham o'zini oynalari bor. Telefon nomerlarini yozib qoldiramiz, bemalol bizani nomimizdan murojaat qilib o'rasizlar.